Zo'r sotuvchida yana bitta zo'ridan, narxi ham, o'zi ham zo'r bo'lgan Nexia 2 Legenda. 2013 yil, 1.6 motorda, gidravlika rul, oynalar elektronika, краска si shu ikkita yonida pardozga qilingan, oldi ketlari zo'r, удар пудар i yo'q. Balon holatlari ham zo'r holatda. Tiniq kuzovlari qirilgan, shilingan joylar yo'q. Низкий посадка lar qilib, мощный qilib qo'yilgan mashina, salonlari ham shinamda, yaxshi чехол, ko'ringlar, solingan, magnitofon, kolonka, рычаг lar, Lacetti rullar qo'yib qo'yilgan, metan gaz, hujjatlar joyida, sizlar xohlagan hujjat bo'ladi. Mashina tiniq holat, texnik holati ham zo'r holatda. Maza qilib o'zi uchun tanlab minib yurgan mashinalardan olib qo'yilgan. 2013 yil, 1.6 motorda, tezlik ishqibozlarini ham xursand qiladi bu. Narxi asosiysi zo'r, 3350 dollarga beraveramiz. Pastda nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib baraka qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, layk, подписка ni ayamaysiz.